assalomu alaykum hammaga kanalimga ge, xush kelibsiz bugun sizlar bilan duxovkada yumshoqqina e, tandir nonga o'xshab pishadigan non tayyorlaymiz bu nonni retsepti mendan yaqinlarim tomonidan ko'p so'raldi e, men bu nonni 600-700 ml atrofidagi sutga qildim idishimizga e, tuz va iliq sutni solib e, yaxshilab aralashtirib olamiz va Droja men quruq дрожа ishlataman quruq droja solib drojani ham yaxshilab aralashtirib olamiz keyin 50-60 ml atrofida o'simlik yog'i solib uni ham yaxshilab aralashtirib olamiz va unga bir pachka разрыхлитель qo'shib oz az ozdan solib yumshoq ozroq qo'lga yopishadigan xamir qorib olamiz mana yumshoq yopishqoq xamir qorib oldim endi 50-60 gramm sariyoq yoki margarinni eritib olamiz va xamirni ustidan quyib yaxshilab margarin singib ketguncha yaxshilab mushtlab olamiz e, 10-15 daqiqa mushtlab olishimiz kerak shunda xamirimiz silliq yumshoq juda ham chiroyli xamir bo'ladi mana xamirimiz tayyor bo'ldi endi xamirni ustini yopib e, 40-45 daqiqaga oshib chiqishi uchun xona haroratida qoldiramiz xamir oshib chiqqandan keyin e, zuvolachalar qilib olamiz va zuvolachalarni qo'limiz bilan ozgina yoyib olamiz va Iı, yana o'n o'n besh daqiqa zuvalachalarni ham tindirib yana ozroq oshib chiqishi uchun qoldiramiz endi nonlarimizni pishirib olamiz qo'limiz e, bilan yana ozroq kattaroq qilib yoyib shakl berib olamiz va 200 yuz gradusli qizib turgan duxovkada qizarib pishgunicha pishirib olamiz e, men nonlarni ustiga tuxumni oqi bilan sarig'ini aralashtirib surib oldim va xohishga qarab sedana yoki kunjut bilan bezab olsak ham bo'ladi mana nonlarimiz yumshoqqina chiroyli bo'lib pishib chiqdi siz ham shu usulda tayyorlab ko'ring hamisha o'xshab yumshoq chiroyli bo'lib chiqadi e, agar video yoqqan bo'lsa layk like bosishni va kanalimga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling